Nima maqsadga kelding? Eshitishim bo'yicha bu tufligingiz sehrli ekan sizni. Shu bir mani ham og'zimga tuflasangiz, orzularim amal oshsa. Nima orzuying bosani? Shu kichkinakkina orzuyim, shu вор закон bo'lmoqchiman. Og'zingni och. Tuflang. Voy, nima qilyapman bu yerda, amak? От души, lekin boru, biror bir problema bo'lsa, aloqada bo'laman 24 ga 7 на связи. Keyingisi. Assalomu alaykum, tog'ajon. Mana bitta nozik kasalim bor edi. Nozik kasal dedingmi? Qanday kasallik bu? Mani gemoroy kasalim bor. Anchadan beri bezovta qiladi. Shunga bitta tuflab bering. Och unda. Og'zingni och. Oh, va nihoyat qichish qoldi. Keyingisi. Qanaqa, siz menga mehr bermaysiz, e'tibor bermaysiz. Ustimdagi kiyimimni qarang, hech nimam yo'q, ko'ribsiz. Umuman tushunmayapman. Qorning og'riyaptimi? Kelin kasalmi? To'xta, bo'lmasa birinchisan gapirtiray, og'zingni och. Aka, bitta qulog'ingizda gapim bor. Aka, shu xotini ham menga o'xshab gapira olmaydigan qilib qo'ying. Bezor bo'ldim boku. Kelin? Yaqinroq kelin qani? Og'izni oching. Qani, bitta gapirg'an. Ha. Rahmat, Abdush aka. Yana kimni og'ziga tuflash kerak?